Burun spreylari. Bular qanaqa va qanaqa vazifani bajaradi? Bular qancha vaqt ishlatish mumkin? Va qaysi spreylar o'ziga kamroq o'rgatib chaqiradi? Kim Comenta Plus belgisini qoldirsa, zarari kamroq va o'ziga o'rgatib qo'ymaydigan spreylarni aplikadagi nomini yozib yuboramiz. Hozir biz o'sha spreylarning tarkibini aytaman va buni qaysi qanaqa farqligini aytib o'tamiz. Tarkibida ishlatadigan naftimizen, oksimetazolin va ksimetazolin hisoblanadi va fenileferen. Biz asosan oksimetazolin va ksimetazolin tarkibli dorilarni ko'p ishlatamiz. Ksimetazolin bu 8 soat ta'sir qiladi. Oksimetazolin esa 12 soat. Ksimetazolin 2 yoshdan keyin mumkin. Oksimetazolin esa tug'ilganda 0 yoshdan boshlab ishlatish mumkin va buni vrach nazorati ostida. Oksimetazolin homilador ayollarda vrach nazoratida sepish mumkin. Ksimetazolin esa mumkin emas. Va ksimetazolin spreylar o'ziga qaramlik kamroq o'rgatadi oksimetazolin tarkibiga nisbatan. Oksimetazolinlar yoshi kattalardan ishlatish mumkin, ya'ni yoshi katta qariya kishilardan ishlatish mumkin. Va endi spreylarni dozasiga qarab olsak, kattalarga va bolalarga farq qiladi. Ya'ni spreylarning kattalar va bolalarda farq bo'ladi, bularning dozirovkasida. Oksimetazolin tarkibi bu 0 yoshdan boshlab, ya'ni baby hisoblanadi, 0,01% yoki kids hisoblanadi, 0,25% va o'rta yoshda 0,05 va kattalarda 0,1% bo'ladi. Ksimetazolin esa 2 yoshdan boshlanib 0,05 va 0,01% tarkibli bo'ladi dozada. Shuning uchun ularni farqini bilish kerak. Aplikada, ya'ni kattalar dozasini bolalarga sepib qo'yib, temperatura tushib ketishi mumkin bolalarda, darmiyat tushib holatlari kuzatiladi. O'shaning uchun olayotganda dozasini farqini bilishingiz kerak. Bolalarga o'zini dozasi va tarkiblisini olishingiz shart. Har qanday spreyni 7-10 kun ishlatish mumkin. 10 kundan o'tgandan keyin sekinchalik o'ziga qaramlik chaqiradi. Ya'ni 1 oy, 2 oy sepganingizda o'ziga o'rgatib qo'yadi. Bu faqatgina shamollash yoki allergiya fonida 7-10 kun ishlatishingizga to'g'ri keladi.